U otasini uyida kiyimsiz emas edi, san uni kiyintirib qo'yading. U otasini uyida och emas edi, san uni to'ydirib qo'yading. Vaholanki, balki uning otasini uyi seni uyingdan yaxshiroq. Sening uyingda u xizmat qilsa, hammani aytganini qilsa, u otasining uyida malikalardek yashardi. Lekin hammasidan kechib seni yoningga keldi. Sen bilan turmush qurishga non bersangiz non, tosh bersangiz tosh deb keldi. Va seni avlodingni u ko'tarib yurdi va dunyoga keltirdi Allohning izni bilan. Va hammasini sen uchun kechdi, qomatidan, chiroyidan, hammasi. Sen bo'lsa arzimagan bitta qanaqadir kichkina arzimagan narsalarni deb uyiga tashlash, ajrashishlik, shunaqa masalalar bitta. Azizlar, erga tegayotganda eri uchun hammasidan kechib keladi. Man buni hamma oilaga tegishtirib aytmayapman, ba'zi bir odamlar o'zi tushundi kimgaligini. Qarorni berish sani qo'lingda. Chunki sen erkaksan. U senga itoat qiladi. Nimaga qolgan payt har doim xo'jayin gap gapiradigan, nuqta qo'yadigan sanu именно bu masalada o'shani xohladida. Ayollarga qo'yib bersang nimalarni xohlamaydi. Saqlab qolish ham, ajrashishlik ham erkakning qo'lida. Ayollar qanchalik injiq bo'lmasin, qanchalik qaysar bo'lmasin, hammasi erkakning gapi bilan, erkakning ham bo'yicha nuqta qo'yiladi, to'xtasa to'xtaladi. Shu sababdan hammasi sani qo'lingda, erkak.